Va chiroyli taxlangan, ustini tullari, ichi ikki qator, teni ko'rpachalari, duvak, sumak, hamma narsasini beramiz. Ikki eshikli varianti. Eshiklar bular ham ichi keng bo'ladi. Bu yerlarına kiyimlarni osib qo'yadilar, bu yoqda polkalari bo'ladi. Bu qulloblarini vajlarini ham yaxshisini qo'yadilar, sifatlisini ertang yangidan osilib qiyshak. Assalomu alaykum. Bizani magazinimiz Elikids. Instagramda bormiz. Instagramda ko'plar ko'rgan bizani. YouTube'a video qo'yib boshladik. Xudo xolasa, bu videolarimizda hamma narsani birma-bir tushuntirib chiqamiz. Beshik to'ya nima kerak, nima olish kerak, necha so'm bo'ladi. Videolarimizda birma-bir qo'yib boramiz. Bizani kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Sababi yo'qotib qo'ymaysizlar. Ertang kunda 2 kun, 1 kundan video qo'yib boramiz. Shunda narxlar bilan tanishtirib, necha ishlatish kerak, hammasini tanishtirib boramiz. Подписка bo'lib, bir dona like bosib qo'yasizlar. Endi beshiklarimizga keladigan bo'lsak, beshiklarimizga qaranglar, chiroyli taxlangan, ustini tullari, ichi ikki qator, teni ko'rpachalari, duvak, sumak, hamma narsasini beramiz. Beshiklarimizdan ham ichi oppoq paxta solinadi. Обязательно ham tikuvchimizga aytib, заказной aytib oldiramiz. Beshikni ham har xilisi bor. Toshkent beshikimiz bor, Xiva beshikimiz bor. Beshiklarimiz ham turna qaraydi. Ustini kiyizib qo'ygan vajlarimizga qaranglar, chiroyli narsalardan komplekt etib tayyorlanamiz. Hamma narsasi ichida bo'ladi. Hozir endi ko'proq moda bo'lib turibdi. Молочный цвет lar, oq цвет lar hozir moda. Endi kimadir seri yoqadi, kimadir go'k yoqadi, uni o'zlaringiz tanlayverasizlar. Do'konimizga kelsangizlar, hamma narsani komplekt etib tuzib beramiz. Teni ko'rpachasi ham bor, ichi ham ikki qator bo'ladi. Ustini parlari, hamma narsasini komplekt etib, bemalol o'zlaringizning ko'nglingizga yoqadigan etib tuzib, набор etib olsangizlar bo'ladi. Mebellarimizdan fasadi MDF dan yasalgan. Tortmalarini qaranglar. Usti darpanadan belanchak bo'ladi. Ichi komplekt hamma narsasi bor. Ustini tullari, bola sal kattaygandan keyin ikki detal olinadi. Belanchaki bilan tumbuchkasini olsangizlar, tez спальный bo'lib qoladi. Toza tug'ilgan boladan 4-5 yoshgacha bo'lgan bolalarga ishlatsangizlar bo'ladi. Keyingi fasonimiz mini fason ekan. Bu oppoq etib ishlangan, bu oqa молочный deb aytamiz. Bu ham chiroyli, bular Mittivoyniki bo'ladi. Mittivoy brendda ishlangan, sifati ham zo'r bo'ladi. Так, ustini tullarini qaranglar, ustini tullari, ichini komplektlari, hamma narsasi ichida bo'ladi. MDF shkaflarimiz yuzlarini qaranglar, chiroyli etib o'yib ishlangan. Ichlari keng bo'ladi yana. Bu yoqlarini kiyim osasizlar. Так, bu yoqda polkalari yana, polkalar ham ichlarini qaranglar, katta katta etib ishlangan. Sifati ham конкретный si. Bu MDF deb aytiladi. Bu laminatdan yasaladi. Ikkisini ham sifati законный. Так, bu MDF, bumiz laminat. Ranglarini, modellarini, naqshlarini har xilisi bor. Uni kelib do'konda ko'rib o'zlaringiz tanlab olaverasizlar. Mebellarimizga qaranglar. Bu ikki eshikli varianti. Bular ham ichi keng bo'ladi. Bu yerlarına kiyimlarni osib qo'yadilar, bu yoqda polkalari bo'ladi. Bu qulloblarini vajlarini ham yaxshisini qo'yadilar, sifatlisini ertang yangidan osilib qiyshayib qolmaslik uchun zo'ri qo'yiladi. G'oz цвет i, yong'oq цвет deb aytiladi. Bu цвет ham chiroyli, ko'p klientlarimiz xohlaydi buni. Ranglarini yangi aytganimdek, oq deysizlarmi, мраморный, g'oz, yashil, go'k, farqi yo'q. Rangini aytgan цвет laringizdan beramiz. Yengilgina sarinjak. Ko'p klientlarimiz so'raydi, sarinjaqlaringiz bormi deb. Bu заводской sarinjak. Заводской deganim tayyor keladi. Bu hech qanday qo'lda zo'tiladigan joy emas. Qiynalmaysizlar, yana yengilgina. Endi bola bakadollar biladi, avvalgi demir sarinjaqlar og'ir bo'lgan, bular yana zamonaviy etib chiqarilgan. Розовый цвет i bor, unda молочный цвет lar ham bor. Narxlar ham chiroyli narxlarda aytib beramiz. Bahosi 600 ming so'mliklarni bularni 400 ming so'mdan beramiz. Kelib ko'rib tanlab olaverasizlar. Endi kolyaskalarimizga o'tsak, kolyaskalarimizda mana чемодан kolyaskalarimiz bor. Sifatlari ham конкретный, ruchkalari o'tib qaytadi. Kichkina bobinni oladi, ballonlar rezinka ekan. Qisha yoza mo'ljallangan. Qisha yoza deganim oldinda одеяло bor, bostiradi. Oldina qistirib qo'yasizlar, sovuqda bemalol foydalansangizlar bo'ladi. Bu modellarimiz ham 850 ming so'mdan, конкретный sifatlisi bu. Keyin bu modellarimiz bor. Bularimiz Cool Baby deb aytiladi bular. Sifati bilan ham zo'r, sumkasi, одеяло, hamma narsasi bor. Ichlari keng. Endi hozir birinchi ko'rsatgan kolyaskama qaraganda bu sal ichlari kattaroq, ikki bolaga ishlatsangizlar bo'ladi. Ikki bolaga deganim endi kimnidir uyida 1 yosh bolasi bor, 2 yosh bolasi bor, ikkisini ham mindirib ishlatsangizlar bo'ladi degani. Shuning uchun ikki bolaga deb aytaman. Ranglarini ham har xilisi bor. Yana rangini qaranglar. Бежевый цвет deb aytamiz biza, kimlardir xakki deydi. Bu ham chiroyli цвет larining. Yana bu modelimiz bor keyin. Bu modelimiz ham katta etib ishlangan. Так, bu modelimizni bahosi 800 edi, bularni 650 ming so'mdan beramiz. Ballonlarına qaranglar. Bu ham katta model. Keyin kolyaskalarimizni bunday modellarimiz ham bor orasida yana. Корзина коляска deb aytamiz bularni. Bularni ham balonlar rezinka ekan, amortizatorlari bor, sumkalari, hamma narsasi komplekt. Buning modellarimizni do'konimizga kelib ko'rib, tanlab, maslahat aytib olasizlar. Endi hozir bu falon ham deymiz. Sababi buning коляска larimiz 700 mingdan boshlanadi, 3 milliongacha bor. Endi sizga kim sizga nechiki mos, o'zingizga nechiki kerak, do'konga kelsangizlar birma-bir tushuntiramiz uni. Hozir bu falon, bu pistiyam deganim bilan kelib shuni sifatini ko'rib, qo'llaringiz bilan ushlab ko'rib, natganlaringizdan keyin farqini sezasizlar. Hozir man 800 ming so'm deb aytishim mumkin, 1 million deb aytishim mumkin. U pulga qarab коляска olish qiyin, sababi kelib tekshirib ko'rib olasizlar. Bunda yüngil коляска larimiz yana, bular yüngil model, yüngilgina. Ignalish ham kichkina bo'lib ignaladigan. Ignalishina qaranglar. Kichkinagina. Дом da yashaydiganlara, ver bere ko'p chiqadiganlara, ishga boradiganlara, bog'chaga, yana masalan, mashinam, uyda ham joy kam oladi yana. Bu modellarimizdan так narxi 750 ming so'm ekan, bularni ham 600 ming so'mdan beramiz. Rangina qaranglar, sifatlisi. Yana. Ranglarini серый цвет i bor, go'ki bor, молочный si bor. Bu modelimiz ham zo'r model. Keyin Kiberi коляска larimiz. Kiberi Max, bu ham yine balonlarning ulug'ligini qaranglar. Ichlari ham keng bo'ladi. Ichlari keng. Так, bir knopkada o'tib qaytadi, ruchkasini qaranglar. Yechirina hech narsa tutmaysizlar, bir knopka bosasizlar, oldin o'tadi. Yana ham bosasizlar, orqaga qaytadi. Orqalari ham mexanizmli ekan. Mexanizmli. Так, savatlari keng, kiyimlarni, vajlarni, xarajat parajatlarni ver bera chiqqanda solsangizlar bo'ladi. Bir knopkada ignaladi, ignalishi bening. Ignalishini ko'rdingizlarmi? Bularımızda ham har xilisi bor. Modellarni, ranglarni har xilisi bor. Do'konga kelsangizlar, bular ham narxlari bilan bir qator tushuntiramiz. Keyin bunda yüngil modelimiz bor. Yüngil deganim летний deb aytamiz biza, xassa коляска deb aytamiz. Bular eng ko'p sotiladigan modelimiz. Dim joni katta коляска. Endi buni haydagan akalarimiz biladi. Ko'p odam ishlatgan bu коляска mizdan. 4 balonli, yumshoq balon, ichlari keng. Orqalari mexanizmli. Так, yingaladi. Bir knopkada yingaladi ekan bularimiz ham. Berinden tartasizlar, knopkasini bosib turib, kichkina bo'lib yingalib turaveradi. O'tiradi, yotadi. Bu modellarimizdan 250 mingdan 600 ming so'mgacha bor. Shunday xassa коляска larimizni do'konimizga kelsangizlar, 250 ming so'mdan 600 ming so'mgacha bor. Romında farq etadi, balonlarında, sifatida farq etadi puli. Puluna novda farq etadi, nechun qimmat arzon desangizlar, коляска ni romında, balonunda, orqasini mexanizmlarida farqi bo'ladi. Shuning uchun do'konga kelinglar, o'zlarimiz maslahat ko'rsatib beramiz sizlarga. Tanlashda yordam beramiz, tushuntirib beramiz sifatini. Shunga qarab keyin bir fikrga kelib коляска olsangizlar bo'ladi. Bu yoqda egzak коляска larimiz ham bor ekan. Egzak коляска larimiz, egzak so'raydiganlar, dron коляска larimiz, выбор larimiz ko'p. O'zi do'konga kelsangizlar выбор ko'p. Bizada har kuni обновление bo'ladi, keladi, ketadi, sotiladi. Kelib do'konni aylanib turasizlar shuning uchun. Bu modellarimiz ilang. Bular Kidilo brenddan ekan. Bularimiz bor Emily Lining. Emily Line dron коляска larimizga qaranglar. Yaldirab turibdi ilang. Rami xrom atilgan. Zo'r narsa. Bu yandan baynang Didit коляска larimiz baynang Diditlar, молочный цвет chiroyli. Bularimiz bayna Kiberilarimiz bor. Kiberilarning ham har xil modellari bor. Do'konga kelib ko'rib olasizlar bularni. Так, vanna набор larimiz, vanna набор larimiz зайчик набор deb aytiladi. Ichindagi горшок larına qaranglar, laganlari katta bo'ladi. Katta deganim lagandan har xilisi bor. Endi lagan ishlatib ko'rgan akalarimiz biladi. Buni ulug'lik kichili har xilisi bor. Biza do'kondan eng sifatlisini oldiramiz. Eng sifatli deganda, ya подарка ga qo'shib beradilar bir ellarda, ya dim arzon sotadilar, unday narsa oldirmaymiz. Sababi xohlamaydilar unday o'zlari. Hamma birinchi bolasini yaxshi narsa ishlataman deb keladi. Biza o'zlarimizda nov ravo ko'rsak, sotgandan sizlarga shu vajni ravo ko'ramiz. Yomon narsa kelib sizlarga o'tirishga harakat etamiz. Hozir videoda kimga nechikdir ko'rsanib turibdi, lekin do'konga kelsangizlar, laganlarimiz конкретный sini oldiramiz. Ichindagi vajlarına qaranglar. Ichida yana yuvintiradigan setkasidan dırnaqaladigan горшок, паршок hamma narsasi chiqadi ichida. Ranglarini ham har xilisi bor, выбор imiz ko'p. Kelaverasizlar. Keyin bunday набор larimiz bor ekan. Bu набор imiz ining. Bu yingaladigan набор deb aytamiz. Yingaladigan китайский набор bu ining. Ichida банный xalatidan горшок, na, горшок chiqmaydi. Chalak, palak, kirmashin hamma narsasi bo'ladi bular ham. Kirmashinli, kirmashinsiz, arzoni, qimmati har xilisi bor. Uni ham ko'rib kelib tanlab olasizlar. Электронный belanchaklarimiz, электронный belanchaklarimizda ham har xilisi bor. Har xilisi deganda yana bu manej bo'ladi ining. Manej degani teni замок ini ochasizlar. Pastga bossangizlar, cho'nqirlashib turadi. O'zi berindan ham bo'ylari baland past bo'ladi, ichindan ham. Masalan, bola уже 8 oylik bo'lganda dik turib boshlaydi. Shu vaqtda shunatib manej etib bersangizlar, bola yiqilmaydi, bemalol ishlatsa bo'ladi. Yonboshlari setkalarına qaranglar, nafas oladi. Bolani pampersni kiygizib solib, pultini bosasizlar, qo'shiq aytib turadi ajoyib bo'lib. Nafas oladi bola yotgan yerida. O'zini matraslari bor. Так, 5 xil скорость da darplanadi, muzikalari bor, pulti bor, hamma narsasi komplekt bo'ladi. Modellarimizda har xilisi bor. Kidilo brenddan bor, Kiberry bor, Didit bor, Cool Baby bor, Uba Baby bor, Sedo bor, ishqilib hamma brendni электронный belanchaklari bor. Keyin bu yoqda электронный shezlonglarimiz ham bor. Shu электронный belanchakni kichkinasini biza электронный shezlong deymiz. Qo'shimcha olsangizlar bo'ladi buni. Кухня da, zalda, ko'chada, u yerda, bu yerda qo'yib ishlatsangizlar ham bo'ladi, zo'r narsa. Bu kattasi shuni, bular kichkina varianti. Oyoqlari osilib yotmaydi. Bular ham har xilisi bor. Do'konga kelsangizlar, bularni ham tanlab ko'rib olsangizlar bo'ladi. Так, stulchiklarimizni hozir ko'p olib turibdi aka ukalarimiz. Так, bular ham stol, ham качели bo'ladi. Stol degani shunday ovqatlantiradigan stol bo'ladi. Bo'ylari baland past bo'ladi ya'ni. U yerda past stolda o'tirasizmi, baland stolda o'tirasizmi, orqalari yotadi, ham качели bo'lib darpanadi. Oldingi podnoslari olinadi, olib qo'shib yursangizlar bo'ladi. Bu ikkisi birda deganimiz ham stol, ham качели bo'ladi. Keyin bunda качели bo'lmaydi, stol bo'ladi uni o'zi bu. Bu простой roq variant. Maslahatim, agar toza tug'ilgan bola ola turgan bo'lsangizlar, ikkisi birdadan olinglar. Sababi ham sarinjoq bo'ladi, ham stol bo'ladi. Zo'r narsa. Keyin bu variantimiz bor. Bu variantimiz uchisi birda deb aytiladi. Ham stol, ham качели, ham ходунок bo'ladi. Endi ходунок ham bor. Bir o'q bilan uch quyonni urasizlar. Bu ham zo'r narsa, sifatli. Bu stolchiklarimiz buziladigan vaj emas. Bular umri uzoq bo'ladigan vajlar. Sababi bular ko'chada yurmaydi, ko'chaga chiqarmaysizlar. Hamma vaqt uyda turadi. Hali buzildi degan odamni eshitmadim stolchikni. Yana kafelarda ham qo'yadilar-ku, ko'p vaqtlar ishlatadilar. Kafeda necha yillab har xil odamlar minadi kelib masalan. To'zadigan emas. Lekin olganda sho'rini e'tibor etinglarki, oddiyni olsangizlar, bu sarinjoq bo'lmaydi. Hozir bozorda, do'konlarda bolalar sotib yotdi, oddiyni beradilar, sal 50 ming, 100 ming arzon beradilar. Качели bo'ladi deb sotadilar. Aldanmanglar, sho'rini qaranglar. Menga качели aytib ber, ko'rsatib ber desangizlar, keyin aytadi usta, bunni bunni deydi. Bizning do'konimizga kelsangizlar, качели olasan bor, качели san bor, uchisi birdan bor, ikkisi birdan bor, hammasidan ko'rsatamiz. Yolg'on gap, aldab sotishga harakat etamiz. Sifatini hozir videoni ko'rib turibsizlar. Sifatini birma-bir tushuntirib turibman. Do'konga kelgandan shunday tushuntirib beramiz. Manzilimizga keladigan bo'lsak, manzilimiz Urganchda 8 blokda joylashgan. 8 blokni ko'p odam biladi. Так, Tomaris Nur gipermarket bor, Dehqon bozor bor. Shuni ikkisini o'rtasida 8 blok degan yer bor. 8 blokka kelsangizlar, gipermarket tarafdan birinchi blok, ikkinchi etaj. Gipermarket tarafdan kelsangizlar, birinchi blok, ikkinchi etaj. Так, shu yerda videolardan manzilni tushuntirib qo'yganman. Kanalimizga o'tib, videolarimizni ko'rib chiqsangizlar, manzilni tushuntirganman. Manzilimiz shu. Keyin yana agar siz masalan kimdir Shovotdan keladi, kimdir To'rtko'ldan, kimdir Beruniydan, kimdir Qo'shko'pirdan keladi. Agar nomera lokatsiya deb yozasizlar, Telegramdan lokatsiya deb yozsangizlar, lokatsiyasini ham tashlab beramiz. Manzilni topishlaringiz osatroq bo'ladi. Keyin narxlarimiz оптом narxda, naqd pul olsangizlar bo'ladi, bo'lib to'lash olsangizlar ham bo'ladi. Bo'lib to'lasha olish nechik bo'ladi desangizlar, pasport, plastik kerak bo'ladi. Pasport, plastiklaringiz bilan kelasizlar, tekshiramiz, beradigan bo'lsa bo'lib to'lashib beramiz. Bo'lib to'lashimiz 6 oy, 1 yilga beriladi. Ustuna albatta foizi bo'ladi, foiz minadi, lekin shu yerdan ham e'tibor etinglar. Maslahatim, naqd pul olinglar. Bir to'laysizlar, bir qutulasizlar. Agar masalan kimdir bir kolyaska kerak yo velosiped kerak, uni ham bo'lib to'lasha olaverasizlar. Komplekt olish degan yeri yo'q. Masalan kimadir mayda chuyda 1,5 vaj kerak bo'lsam, kelib olaverasizlar. Любой narsani bo'lib to'lasha beramiz. 6 oy, 1 yilga beriladi. Manzilimiz aytib o'tgandek 8 blokda joylashgan. Bilmasangizlar telefon etinglar.